Toshkent shahar Yashnobod rayonidan shunda 206-chi maktab Palenli degan bo'lardiki, mana o'sha yerda 4 etajkani 2-chi etajidan 33 kvadrat metrlik bir xonani 2 xona qilingan arzon ekan. Narxini 37 ming dollarni kelishtirib berib yuboraman dollarni. Yaqinlari mana boshida yetib qo'ya qoling. Bizda savdo juda tez bo'ladi. 100 dollarga reklama qilib beryapmiz. Oldindan yetib qo'ying. Assalomu alaykum. Ahli YouTube O'zbegim uylarini ashaddiy muxlislari hammalarni dam olish kunlarimdan chin dildan tabriklayman. Maza qilib dam olasizlarmi? Baxtiyorbek Soliyev qachon biz so'ragan bir xonali arzon joylarni qo'yadi deb kutayotganmi deylar? Mana sizlarga xudo xolisa Toshkent shahar Yashnobod rayonidan shunda 206-chi maktab Palenli degan bo'lardiki, mana o'sha yerda 4 etajkani 2-chi etajidan 33 kvadrat metrlik bir xonani 2 xona qilingan arzon ekan. Narxini 37 ming dollarni kelishtirib berib yuboraman dollarni. Yaqinlari mana boshida yetib qo'ya qoling. Mana 206-chi maktab orqasi bog'cha ekan, zo'r xonadon, mana zo'r bratlar bor ekan akalarimiz. Zo'r insonlar bor ekan. Mahalla yaxshi ekan. Bir chekkadan ko'rsatamiz. Toshkent shahar Yashnobod rayon. Ohanrabo mahallasida joylashgan 4 etajkada 2-chi etaj. Bir xonali, lekin 2 xona qilingan ekan. 37 ming dollarni bir ikisim o'tib beraman dollarni. Mana mana shu xonadon. Hozirlar bir chekkadan ko'rsataman. Sizlar uylaringizni reklama qilmoqchi bo'lsanglar, ko'rasizlar, sizlarning intimoshingizga ko'ra bir xonalilarni topib kelyapman. Narxini vaqtliroq yetyapman. O'shanga siz ham intimos, bitta podpisasi bo'lmagan bo'lsa, podpisasini qilib, qanaqa obzor qilganimga bir og'iz o'zingizni fikringizni bildirib kommentariy yozvorarsiz, yaqinim. Yana bu odamlar sotmoqchi bo'lsa, yo o'zingiz sotmoqchi bo'lsangiz, aloqaga chiqsanglar, sotib beramiz. Telefon nomerim 99 363 0602. Bizda savdo juda tez bo'ladi. Ham narx-navo ham unaqa emas. 100 dollarga reklama qilib beryapmiz. Oldindan aytib qo'yay, ko'pchilik 500 dollar ekan u yo'q, unaqa emas. 100 dollar. Boramiz hamma rasxodlar ichida. Bismillahir rahmonir rahim. Mana kattagina zal. Endini qaranglar. 5 metrdan oshiq. Bunaqasiga bir 4 metrlik balangli remontlari zo'r ekan haqiqatda. Ko'pchiligini qidirayotgan edilar. Balkonlari bor ekan. Bismillahir rahmonir rahim. Mana kengina balkon, kuxnalari bu yoqqa chiqqan, akfa ishromlarni yaxshidan qo'yganlar. Yo yopiq ekan, mana mana bu yoqdan ko'rsatamiz. Mana ob-havo yaxshi. Ko'rasizlarmi, zo'r ekan yo'llari yaxshi. Kelish ketish zo'r. O'shanga yaqinim. Keyin yana mendan yo'qmi, yo'qmi deb so'rab yurmaydi. Mana borini olib qolinglar, tez. Bilasizmi, bunaqa joylar turmaydi, olib qoling. Haqiqatda arzon. Bunaqa joylar uyi 40 mingdan oshib bo'ldi. Bu aytgan faqat pul zaril, zo'r abzor qilarkansiz, o'shanga sizga iltimos qiling, so'ragan odamlar ko'p duvdingiz deb mana aytdilar bizaga. Mana eshiklari ham endi yangi remontdan chiqqan. Mana bu yerda mana bunaqa xonasi, o'zingizlar bilasizlar-ku. Bu yerda vanna xonasi. Mana zo'r ekan, haqiqatdan yaxshi ekan. Olinglar, ko'ringlar, mana bu yoqda yana bitta xonasi bor. Bu yerda bir xonani ikki xona qilgan ekanlar. Mana bu yerda mana spalnik qilib olsanglar ham bo'ladi yoki detski qilib olsanglar ham bo'ladi. Zo'r ekan, 2 metrga 2 metrlik joy. Bemalol bitta spalnikni o'rnatib olsanglar bo'lar ekan. 2,5 ga 2,5mi? Mana 2,5 ga 2,5 ekan. Yaqinlarim, pastiga nomer egasiniki. Bizda bilasizlar, maklerlar yo'q, o'rtakashlar yo'q. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, yaqin.